Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Namangan viloyatidagi muborak maskanlardan biri Sulton Uvays Qaraniy ziyoratgohi tarixi va bu manzil bilan bog'liq voqealar haqida hikoya qilamiz. Shunday ekan, ko'rsatuvimizni kuzatishda davom eting. Aslida Sulton Uvays Qaraniy nomi bilan yuritiladigan ziyoratgohlar dunyoning bir necha davlatlarida bor va eng e'tiborlisi, ularning ikkitasi mamlakatimiz hududida joylashgan. Ya'ni biri Qoraqalpog'istonning Beruniy tumanida bo'lsa, yana biri Namangan viloyatining Chortoq tumani, Baliqli ko'l qishlog'ida bunyod etilgan. Mazkur ziyoratgoh haqida hikoya qilishdan avval Sulton Uvays Qaraniy shaxsi haqida ma'lumot berib o'tsak, ayni muddao bo'ladi. Suhayl ibn Omir Uvays al-Qaraniy islom olamidagi eng mo'tabar zotlardan biri sanaladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga g'oyibona oshiq bo'lganlarning sardori sifatida mashhur bu zot Abu Amr kunyasi bilan tanilgan. Uvays Qaraniy milodiy 621 yilda tug'ilganlar. Fariduddin Attorim Tazkiratul Avliyo kitoblarida 75 ta avliyoni zikr qilingan. Undan birinchisi Ja'far Sodiq bo'lsa, ikkinchilari esa Hazrat Uvays Qaraniy deb aytilgan. Bizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining kitoblari Hadis va hayot kitobini Ahyorlar va diyorlar fazli degan kitobimizda esa tobiinlar bobida tobiinlar to'g'risida bu Hazrat Uvays Qaraniy to'g'rilarida alohida to'xtalib o'tganlar. Mana bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilganlar, ya'ni tobiinlarning eng yaxshisi Uvays Qaraniydir deganlar. Tobiinlarga Rasululloh hadis aytmaganlar, u kishini izhor qilmaganlar. Nimaga Uvays Qaraniyni izhor qildilar, aytdilar? Tobiinlarning eng yaxshisi Uvays Qaraniydir deb aytdilar. U kishini o'rtalarida ko'rishmagan bo'lsalar, topishmagan bo'lsalar, suhbatlashmagan bo'lsa, chunki bularni Xudoy taboriga va taolo ruhoniyatda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bilan Uvays Qaraniy bir-birlarini topishganlari ekanligi haqida rivoyatlar aytiladi. Rivoyatlarda Rasululloh bilan ko'risha olmaganliklariga ikkita sabab keltiriladi. Birinchisi, ko'zi ojiz onasi bo'lib, uni uyda yolg'iz qoldirib keta olmagan. Ikkinchisi, shariat amrini tutib, ona haqqini ado etgan. Hazrati Umardan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ora-sira Yaman tarafga yuzlarini burib, bunday der edilar. Yaman tomondan rahmat shabadasi esmoqda. Ehson va ezgulikda tobeinlarning eng yaxshisi Uvays Qaraniydir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Madinada turganlarida meni do'stim Uvaysni onasini xizmatini qilishligi bilan sinalyapti dunyoda derkanlar. Mana qarangki, Rasululloh Madinada turib, Uvays Qaraniy Yamanda turib bir-birlarini topishar ekan, xursinishar ekan. Lekin ulardan ko'rishlik nasibasi olingan. Uvays Qaraniy vasiyat qilgan ekanlarki, men vafot etganimdan keyin 7 ta tobut qo'yasiz. 7 ta tobut qo'ysangiz maqsadga muvofiq bo'ladi deb aytganlar, vasiyat qilganlarni bitta ixtilofga oldin olish va yana 7 joyga saltanat egalari 7 joyga olib ketganliklarini aytishadi. Payg'ambarimiz hayotlari so'ngida muborak xirqalarni yechib, Hazrat Umar bilan Hazrat Aliga berdilar va buni Uvays Qaraniyga beringlar dedilar. Bu voqea haqida Hilyatul Avliyo kitobida uzun bir naql keltirilgan. Unda aytilishicha, Hazrat Uvays payg'ambarimizning vafotlaridan keyin haj qilish uchun Makkaga keladi. Hazrat Umar ham Uvays bilan ko'rishishni orzu qilib yurardi, chunki payg'ambarimiz Uvays haqida ilgari xabar bergan edilar. Yamanliklar haj qilish uchun kelishganida Hazrat Umar Abu Qubays tepaligiga chiqadi va baland ovoz bilan Yaman hojilariga murojaat qilib, oralarda Uvays ismli kishi bor yo'qligini so'raydi. Yamanliklardan uzun soqolli keksa kishi o'rnidan turib, "Ey Umar, siz aytayotgan Uvaysni tanimayman, ammo hech kim bilan gaplashmaydigan, bozorlarda yurmaydigan amakimning o'g'li Uvays bor oramizda. U tuyalarimizga qo'riqchilik qilib o'tiradi. Kechki paytlari unga ovqatini olib borib beramiz," dedi. Hazrat Umar darhol o'sha odamni menga ko'rsating, deya yonlariga Hazrat Ali'ni olib,
Uvays turgan joyga qarab ketdi. Ular Uvaysning bir daraxt soyasida namoz o'qiyotganini ko'rib, tugatishini kutib turishdi. Namozini bitirgan Uvaysga salom berishdi. Uvays alik olgach, undan kimsiz deya so'rashdi. Uvays haq olib ishlaydigan cho'ponman deya javob berdi. Undan ismini so'rashganda esa Abdulloh ekanini aytdi. Biroq Hazrati Umar e'tiroz bildirib, hammamiz Allohning bandasimiz. Onangiz qo'ygan ismni ayting deganlarda Uvaysman deya javob berdi. So'ngra ikki buyuk sahobiy Hazrati Uvays bilan biroz suhbatlashib, muborak omonatni, xirqai sharifni unga topshirishadi va haqlariga duo qilishni so'rashadi. Uvays ham ularning Hazrati Umar bilan Hazrati Ali ekanini bilib, juda sevinadi va haqlariga duo qiladi. Tarixga suyanib, mundoq bir gapirib aytadigan bo'lsak, mana oldimizdagi qishloqni Peshqoron deyishadi. Peshqoron emas, asli ustozlarimiz aytishganki, Peshqaran qaraningni oldlardagi qishloq deyishar ekan. Undan tashqari mana onalarning qabrlari bor, Pirat qishlog'i deyiladi. Turkiy kitobda yozilishicha Pirat deb Purut anhorini oldiga onalarni qo'yildi deyiladi. Purut qishlog'i deyiladi. Purut anhorini oldiga qo'yildi deyiladi-da, u kishini onalarini shu tepamizdagi Pirat qishlog'iga Suli buloq onayam deyishadi. Bibi Naima ziyoratgohi deb hozirda mana chiroyli harakat qilib u yerni ham ta'mirlandi. Ziyoratgoh hududiga kirar ekansiz, ertaklardagidek gumbazli minoralar ko'kka bo'y cho'zgan sharqona shaharga kirib qolgandek bo'lasiz va allaqanday yengil salqinlik vujudingizga xush yoqadi. Bu ham bejiz emas, chunki ziyoratgoh markazida mo'jaz ko'l bo'lib, u doimiy tabiiy buloqlardan to'yinadi. Sulton Uvays qaraning ziyoratgohi 2017-yildan boshlab prezidentimiz tashabbusi bilan yangi hozirgi o'sha zamon talablari bilan o'sha milliy ruh singdirilgan holatda qayta ta'mirlandi. Bir yaxt kompleksga aylantirildi, majmuaga aylantirildi prezidentimiz tashabbusi bilan. Birinchi navbatda juda katta 2000 kishilik masjid bunyod etildi. Undan keyin chiroyli qilib qabrlar qayta tiklandi, mana muzey tashkil qilindi, uzoq xalqaro turizm markazi sifatida ko'rilayotganligi sababli hozirgi kunda mehmonlar uchun barcha sharoitlar qilingan. Kirishingiz bilan bardilingiz ochilish boshlandi. Shu atrofga shunday qarasangiz, hamma yoq bejirim ko'karam zo'rlashtirilgan. Noyob daraxtlar, noyob manzarali daraxtlar ekilgan, odam bag'ridilik ochiladi. Har bitta o'sha ko'kalamzorlar markazlariga ayvonlar tashkil qilingan. O'sha xorliq chiqaruvchilar kelib, xorliq chiqarib, chiroyli dam olishlar uchun sharoit qilingan. Buloq atrofiga juda katta landshaft qilingan. O'sha landshaftda o'sha aylanib, ko'limizda o'sha baliqlar bor, o'sha xorliq chiqaruvchilar o'sha baliqlarni tomosha qilib, mamnun ketishlari mumkin. Hozirgi kunda juda yaxshi hali anana bo'layapti. Hozir butun respublikamiz bo'yicha ma'naviyat targ'iboti festivali ketyapti. Shu maqsadda barcha viloyatlardan hali mehmonlar kelishyapti, uchrashuvlar bo'layapti. Xalqimizga mana mustaqillik arafasida juda katta yaxshi kayfiyat ulashyapti. Odamlarning oqimi to'xtamaydi. Har kuni minglab-minglab odamlar kelib ziyorat qilishyapti. Boshqaroning majmuasidagi har bir obyekt bir-biriga hamohang. O'sha masjid deymizmi, maqbara deymizmi, u yerdagi gumbazlarning shakli va ichidagi naqsh bezaklar, man unutilib ketayozgan o'sha naqshinkor uslublar mana shu Uvays qaroyinda biz takrorladik. O'sha mashhur o'sha Qosonsoylik naqqoshlar, ganchkorlar, sulolasining vakillari bu yerda ishlashdi. Har bitta bir ganchda, har bitta tasvirda o'ziga xos ma'lom bor desak mubolag'a bo'lmaydi. Aynan biz buni o'sha muzeyga kirganda, kutubxonaga kirganda ham biz buni ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa o'sha bu yerda o'sha 20 o'rinli mehmonxona mavjud. Mehmonxona ham xuddi mana shunaqa sharqona uslubda o'sha islomiy naqshlar bilan, o'sha gumbazlar bilan birga barpo etilganki, bu ham bu yerga kelgan odamni tarixiy muhitga tushib qolishiga xizmat qiladi. Xuddi mana shu shakl mana Bibi Naima ziyoratgohida ham saqlanib qolingan. Barcha daraxtlar mana ko'rib turibsiz, yam yashil maskan davlat muhofazasiga olingan. Sovet tuzumi davrida Balikko'l desa Baliqli mozor yoki mana shunaqa holatda gapirilardi. Chunki o'sha tarixni yo'qolganligidan, tarixni bilmaganligimizdan. Oldinda
joylarımız kichkina holatda bo'lardi. Hozirda 7 gektardan ko'proq joyni ziyoratgohga ajratib, chiroyli qilib, obod qilib harakat qilaman. Undan tashqari mana masjidimiz, ziyoratgohimiz ta'mirlashda ham juda bir o'zbekona chiroyli holatda qilinganligini ko'rsangiz, bu juda bir havas qiladigan. Bir ularni bir naqshlarga oyatlarni, hadislarni kiritilganligi va qolaversa bir hikmatki, mana bu yerdagi muzeylarimizni bir obod qilishligi. Undan tashqari bu kelgan ziyoratchilarimizni bir chiroyli kelib ketishlarimiz uchun chiroyli sharoitlarni qilinganligi, zamonaviy tarzda, milliy ko'rinishda obod qilinganligi albatta bu yerni yana bir kelajagimizni bir foydavori ekanligiga bir guvoh bo'lib turamiz. Darhaqiqat prezidentimizning 2017-yil 7-iyul kuni Uvays Qaraniy ziyoratgohiga tashrifi davomida berilgan ko'rsatmalar asosida ziyoratgohning 6 gektar maydonda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshirilib, 1500 tubdan ortiq manzarali daraxt va gul ko'chatlari ekildi. Sulton Uvays Qaraniy maqbarasi to'liq qayta qurildi. Men hozir aynan mana shu joyni geografik joylashuvi va buning sulumligiga e'tibor qaratmoqchiman. Namangan viloyatining ichida o'zi bunaqa sulumgoh joylar, uning vodiyda joylashganligini hisobga olib, bunaqa joylar ko'pligi bilan hammada gapirib yuradi, lekin mana shu aynan Sulton Uvays Qaroniyni yashagan joylari, onalarining yashagan joylarini tabiati alohida o'zigacha. Chortog degani ham u to'rtta tog' degan ma'noni bildirib, bu hudud to'rtta tog' bilan o'rab olingan. Mana shu albatta o'z natijasini iqlimga ta'sirini ko'rsatgan. Iqlim juda ham bahavo, havosi yumshoq, tabiati go'zal. Shu yerning havosidan nafas olishini o'zi odamlarga shifo bergan. Bu ba'zi birlarning gaplariga qaraganda o'sha Xitoydagi Himalay tog'larida, Tibet tog'larida keladigan maxsus bir havo oqimi bor ekanki, mana shu oqim shu hududdan o'tar ekan. Turizmni rivojlantirish davrida bunaqa joylarning ahamiyati yana oshdi. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlarda mana shu ichki turizmni rivojlantirish, tashqi turizmni rivojlantirish to'g'risida juda ko'pgina islohotlar amalga oshirilyaptiki, shularning qatorida bu Sulim go'sha ham juda katta rekonstruksiya ishlarini boshidan o'tkazdi. Bu islohotlar natijasida sayyohlar oqimi nihoyatda oshdi. Ayniqsa Yevropa davlatlarida, Sharq davlatlarida kelayotgan odamlar ham bu joyni tarixi haqida biladiganlari albatta so'rab, mana shu yerga tashrif buyurishadi. Biz Chortog'dan mana shu yerga sayr qilgan keldik Balikko'lga. Mani kelinlarim, nabiralarim bilan bu yerga tez-tez kelib turamiz. Bech sharoitlari yaxshi. Salqin joy, hamma sharoit yetarli. Mazza qilib nabiralarimni, kelinlarimni aylantirib yuraman. Nabiralarimga mana shu kimligini tanishtirib, o'rgatib, mana kelinlarimga bu nabiralarim bizning kelajagimiz. Kelajagimiz mana bu jonlardan, bu ajonlardan, mana onalardan o'rganadi. O'shuning uchun bu yerga tez-tez kelib turaman nabiralarim. Qadimgi Sulton Uvays Qaraniy kelib ziyorat qilgan odam o'shandan keyin hozir kelsa yo Buxoro yo Samarqand deydi. Bu Sulton Uvays Qaraniy bas deydi. Shunaqa darajada o'zgarib ketdi. Mana kutubxonada o'tiribmiz, qarang. Yoshligi qilib qo'yilgan bu sharoitni qarang. Mana oqim kelib ketib turibdi. Biz kelganimizda ham to'laydi, kitoblarni o'qib o'tirishgandi, yana kelishyapti. Bu nimani? O'zi mustaqilligimiz sharofati. Bu narsalarni faqat qadriga yetishimiz kerak. Yoshlarga shuni o'rgatishimiz kerak. Buni tarixiy ahamiyati yoshlarni kamoldi. Juda ham katta. Juda ham uni ta'riflab bo'lmaydi. Ko'zim bilan ko'ryapti bular. Ulug' qadamjonning tarbiya ahamiyati juda yuqori. Birinchi navbatda onaga bo'lgan ehtiromni bu yosh avlodga singdiradi. Onaga bo'lgan ehtiromni Uvays Qaroniy misolida butun dunyoda doston. Onalarga ehtirom degan bir tushunchani mana shu ziyoratgohdagi voqea rivoyat xat orqali yosh avlodga singdirish ahamiyati juda yuqori. Mana shu jihatdan olib qaraganda ham qutlug' maskanni e'tirof darajasidagi joy desak bo'lmaydi.
Vays Qaraniy ziyoratgohining janubiy tomonida u kishining onasi Bibi Naima ona ziyoratgohi joylashgan. O'tgan yillar davomida ushbu ziyoratgohda ham qurilish va bunyodkorlik ishlari bajarilib, 4 gektar maydon obodonlashtirildi. Xususan 1000 tubdan ortiq manzarali daraxtlar ekildi. Ularning barchasi bugun ziyoratgohning ko'rkiga ko'rk bag'ishlab turibdi. Bibi Naima onamiz ko'zlari ojiz bo'lganlar, o'zlari arab davlatlaridan Yamandan kelishgan, Yamanni Qaran qishlog'idan bo'lganliklari uchun o'g'illari Sulton Vays Qaraniy deyiladi. U kishi avliyoullohlardan bo'lib o'tishgan. 10 asr 1400 yil bo'lyapti bularga. O'g'illari Sulton bobomizni bitta o'zlarini 7 joyda qabrlari bor. Onalarini faqat mana shu joyda behlarga kelib qolishlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam butun sahobalarni da'vatga chorlaganlarida Sulton Vays Qaraniy bobomiz ham keksa onalarini olib tuyaga mingazib mana shu tomonlarga da'vat qilishdan kelib qolar ekanlar. Rivoyatlarga ko'ra Vays Qaraniy onalari bilan shu manzilga kelganlar. Onalari Bibi Naima shu yerda qazo qiladilar. Jasadni yuvib dafn qilish uchun suv topilmagan. Vays Qaraniy yaratganga munojat qiladilar. Shunda yerdan bir buloq otilib chiqadi. Bu buloq hozirgacha saqlanib qolgan. Qiziq shundaki, buloq suvi haftaning ma'lum kunlari sutrang ko'rinishga kiradi. Keyin esa yana tiniqlashadi. Mahalliy aholi buloq suvini ko'plab kasalliklarga shifo deb biladi. Ziroatgohimiz xalqimiz tilida sutli buloq deyilgan. Nimaiki sababi mana shu buloqlarimizdan ora turada sut qo'shqob suvlari oqarib, oqoyati yo'qib ketiradi. Shuning uchun qadimdan bu yerda sutli buloq deb xalqimiz tilida nima qilingan. Suvlari ham ajoyib shirin. Albatta ixlos qilinsa hamma narsaga shifo. Bu yerga odam oqib kelyapti. Hammasi Sulton Vasil Qaraniyni ziyorat qilish uchun kelyapti. Lekin ulardan bizni bitta farqli tomonimiz bor, baxtli tomonimiz. Biz ismimizni taniganimizdan boshlab Sutbuloq ona Sulton Vasil Qaraniy shularga mehr qo'yib, shularga ixlos qo'yib, shu yoshligimizdan ismimizni taniganimizdan bilamiz. Sulton Vasil Qaraniyni tarixdan yaxshi bilamiz, juda ko'p joylarda maqbaralari bor. Men ham oyog'im yetgancha bir 3-4 tasiga borib ziyorat qilib kelganman o'sha Qoraqalpog'dagiga. Lekin ulardan farqli tomoni shundaki, sultonim bor, onalari shu edi. Boshqa joyda onalari to'g'risida gap yo'q, maqbaralari ham yo'q, qabrlari ham yo'q. Endi sultonim aytganlarki, meni ziyorat qilishdan oldin onamni ziyorat qilinglar deganlar. Shuning uchun bu o'tiroq xalq, Beshey qishlog'ini odamlari eng birinchi navbatda o'sha qilib borib ziyorat qilib, keyin abeta tushgan. Endi Namangan shahrini ayollarini, oilalarini, mehrini buzi qishloqni ayollaridan ham ko'ra yuqoriroq deb bilaman. Ular shunaqangi bir o'zgacha bir muhabbat bilan kelishadi. Har yili mana shu to'lib ketadi. Endi sultonim shunaqangi ulug' insonlarki, endi shu nimaki ixlos qilib so'rasangiz, Allohdan so'rab beradilar degan gap bor va shuni biz guvohi ham bo'lganmiz. Inson tabiatan har tomonlama ozoqlanishga muhtoj. Shuning jihatdan olib qaraganda, har birimiz jismimizni ozoqlantirish uchun ovqatlarimizni ovqatlasak, ruhiyatimizni ozoqlantirishimiz, aqlimizni ziyoda qilishimiz uchun mana shunaqa ulug' ziyoratgohlarni ziyorat qilib, ruhan dam olib ketish imkoniyati bo'ladi. Shuning uchun bunaqa joylarni ziyorat qilish insonga ruhan va aqlan barkamollik baxsh etadi. Namangan viloyatida turizmni rivojlantirish nuqtai nazaridan Vays Qaraniy majmuasining ahamiyati juda yuqorida. Aynan biz mana shu jihatdan Turkiya turizm vazirligi bilan biz bog'landik. Aynan Turkiyada o'sha Sirt shahrida Sulton Vays Qaraniy maqbaralari mavjud. U yerdagi bir voqea hodisotlar qanaqangi qilib u yerdagi, chunki yiliga millionlab turist Sirt shahriga keladi Qaraniy ko'rgani. Mana muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan Namanganda 2017 yilda o'sha juda katta majmuaga tamal toshi qo'yildi va o'tgan vaqt davomida o'sha qariyb 18 milliard mablag' evaziga bu yerda juda katta majmua barpo etildi. Sulton Vays Qaraniy majmuasi o'ziga 1200 o'rinli masjid, maqbara, muzey, mehmonxona kompleksi, kutubxona va mehmonlar uchun ehsonxonalarni
o'z ichiga olib obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Bu yerdagi ko'l juda bir yaxshi, yangicha ko'rinishga keltirildi va mana shu Sulton Uvas qalani majmuasidan 800 metr masofada Bibi Naima oynani maqbaralari mavjud. Bu yerda azaldan sutli buloq deb kelingan, bu yerdan o'sha shifobaxsh buloq chiqib keladi. Turli kasalliklarga shifoligi bilan bir mashhur. O'sha alohida aytildiki, o'sha Turkiyadagi bizni hamkasblar aytishdi. Sizlarda ustunlik ko'p, chunki Sulton Uvas qalonining hamma yerda qabrlari mavjud bo'lsa, sizlarda onalarning qabrlari mavjud. Bu sizlarning ustunligingiz. Albatta, o'zi azaldan bu gavjum joyib kelgan, mana bu shu muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan amalga oshirilgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari bu yerni yana ham bir gavjumlashtirdi desak bo'lmoq bo'lmaydi. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Namangan viloyati Chortoq tumanidagi Sulton Uvas Qaraniy ziyoratgohi tarixi va mazkur maskanning muborakligi sabablari xususida hikoya qildik. Bunday muqaddas qadamjolar Namanganda oz emas. Ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda ma'lumotlar berishni niyat qilib qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.